Nima o'ylaysizlar, meni sog'lig'im rostdan ham yomonlashyaptimi? Shunaqaga o'xshayapti. Doktor puxtaga ko'rinsammikin? Mana uchta energetik. Bugun 100 kun davomida har kuni uchtadan energetik deb nomlangan challengeimizni 11 kuni. 11 video. Yangi, yana eskiga chiqarib yubormaydi. Ha, yap yangi energetik. Bismillahirrohmanirrohim. Xudoga shukur, bitta pishdi. Xudoga shukur. Xudoga shukur, ikkinchisi ham pishdi. Shu challengeni boshlaganimdan beri sog'lig'imda ancha o'zgarishlar bo'ldi, bo'lmadi emas. Ishlarim ko'p. Uyqu kam bo'lyapti. Uning ustiga bu ham disketini uyquni yana ham kamaytiryapti. Bismillah. Xudoga shukur, uchinchisi ham pishdi. Ana, uchta. 11 kun tomon 89 kun qolibdi. Hech kimga tavsiya qilinmaydi takrorlash. Sog'liq uchun, hayot uchun xavfli bo'lishi mumkin. Nima o'ylaysizlar, meni sog'lig'im rostdan ham yomonlashyaptimi? Shunaqaga o'xshayapti. O'zgarishlar sezilyapti o'zimda ham ancha. Doktor puxtaga ko'rinsammikin deb turibman, bo'shab. Постоянно ichib yuraman, unaqa bo'lmasin. Endi oxirgi paytlarda ishim ko'payib ketgan, juda ko'p ishlashga majbur bo'lyapman-da. Kam uyqu bo'lyapti. Xullas, o'zinglar ehtiyot qilinglar. Hammaga xayr.